Usta bo'lish oson emas, akalar, to'g'rimi? Lekin bu kasb rostdan zo'rda. Qilayotgan ishinglarni ko'rib, odamlarni uyida quvonch bo'lishini bilsanglar, boshqa gap kerak emasda. Har bir plitka, har bir devor bizdan yodgorlik. Farqi yo'q. U malyarmi, elektrikmi, santexnikmi, kafelchimi, quruvchimi, suvoqchimi, qilayotgan ishi o'zidan yodgorlik bo'ladi. Shunaqa gaplar, akalar. Bugun Xalqaro ustalar kuni ekan. Shu sababdan hamma ustalarni va o'zimni tabriklab qo'ymoqchiman. Bu videoni, akalar, ustalarga jo'natib qo'yamiz. Videoni ko'rib, ustaligidan faxrlansin, ishiga bo'lgan ishtiyoqi yana ham oshsin. История qo'yib yuborsanglar ham bo'ladi. Bilaman, u sizlarni ustalar kuzatadi.